Assalomu alaykum, obunachilar. Yaxshimisizlar? Xudo xolasa. Endi bu yoqda qurilish, endi малярка ishlari, строй ishlari boshladi. Xudo xolasa, zo'r хозтовар do'konlarni ko'rsatacakman. Bunda Master Stroy degan do'konimiz ochildi. Avvaldan ham bor. Shu yerda hamma narsa arzonlashtirilgan narxda yetkazib beramiz, do'stlar. Arzon скидка qo'yib beryapti Feruza aytgan. Videoga bir layklarni tashlab, do'stlarga ulashib qo'yinglar. Hammaga, xalqimiz uchun shunday manfaatli videolarni chiqarib boraveramiz, do'stlar. Dushovой kabinamiz indiki navbatdagi цена sini eshitsangizlar. 3 milliondan yo доставка sini yo установка sini ichida, ikkisidan birisini ichida aytib beraman. Xohlasangizlar, oq цвет i bor. Xohlasangizlar, yo'q, bizlar никель цвет ini bering desa, никель цвет i bor. Qora цвет ini bering deganlaringizda qora цвет lari bor. Hammasi 3 millionmi? Hammasi 3 million, ichiga kirsa, ina ko'rinmaydi. 3 milliondan dushovой kabinalar. Дом звуковый. 3 million. 3 milliondan bemalol kelaversin. Kelasalar, saparga trubka lyustramizni so'radilar. Trubka lyustramizni yana biz sizlarga, xudo xohlasa, 100 ming so'mdan berib beramiz. Zo'r. Bemalol kelaversizlar. 100 ming so'mdan izi dim ko'p kishi ko'rib turgan lyustralarimizni oqi, sarisi, серый si, hamma цвет lari bor. 100 ming so'mdan beramiz. Hammangizni Master Stroyda kutib qolamiz. Azizlar, ulgurib kelib olib qolinglar, tezlashamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Gilasani подписчик lari, kanalimiz Master Stroyni mijozlari, sizlar yana bir-biridan chiroyli bo'lgan yangiliklarimiz davom etadi. Раковина miz, bu safar Eron раковина larimiz, dim chiroyli раковина mizni atiga 300 ming so'mga qo'yib berdik. Sizlar bir-biridan chiroyli bo'lgan 250 ming so'mdan sotilgan plastmassani ola oladingiz 50 ming so'mga. Endigi navbatda oqi, qorasi, серый si пачка lab turibdi. 50 ming so'mdan смеситель larimizni berib beramiz. Zo'r-ku, shunchalar arzonlabdi. Biz bir-biridan shoxonali lyustralarimizni выбор lari dim ko'p. Габарит kerak desangizlar, габарит shu ko'rib turgan lyustrasi atiga 700 ming so'mga beramiz. Diametri 80 lik. Bularni bir-biridan qo'shadigan lyustralarimiz yana 700 ming so'mdan ber desangiz, 700 ming so'mdan bor. Gilasalar, keyin orqamizdagi lyustralarimizdan damchi lyustralar, bodom lyustralarimiz 1 milliondan sotilgan. Ularni ham sizlarga 700 ming so'mdan beramiz. Выбор larimiz dim ko'p. Bu zaldan bor, bu zaldan bor. Раковина larni kerak desangizlar, стенный раковина larimiz ham bor. Bularda komplekt hammasi bo'ladi. Diodlari yonadi. Bularni 1 million 800 dan sotib turardik. Sizni подписчик laringiz ham, Master Stroyni подписчик larini atiga 1 million 400 ming so'mdan shu komplekt hamma narsasi kiradi. Shularni hammasini beramiz. Eron раковина lar ham so'rab berdingizlar. Eron раковина larimiz ham yana 1 million 800 sotilgan. Bularni endi 1 million 150 ming so'mdan beramiz. Keyingi variantlarimizni ko'rsangizlar, раковина larimizni xohlasangizlar tortmali, xohlasangizlar tortmasiz, размер lari 80 santimetrlik bo'lgan раковина larimizni 550 ming so'mdan qo'ydik. 60 santimetrlik раковина larimizni 480 ming so'mdan qo'ydik. Ularning yanida bonus sifatida 250 ming so'mdan sotilib turgan латунь смеситель larni atiga 50 ming so'mdan berib beramiz. Zo'r gap, zo'r. Yana qo'shimcha variantlar. Bularni qo'shimcha varianti, bular endi oyna kerak deysizlar. Bir-biridan chiroyli bo'lgan dikinami, yotiqina, uch xil variantda yanadi oynalarimizni endiki navbatda 250 ming so'mdan qo'yib beramiz. Bu Master Stroyni mijozlarini, Gilasalabkamni подписчик lar. Bundan ham chiroyli yana bir yangiliklarimiz bor. Стояк larimiz bor, bilasizlar, стояк larimizni, zo'r стояк larimizni biza endi sizlarga bu стояк larimizni atiga komplektda hamma narsasi bilan 250 ming so'mdan qo'yib berdik. Xolos, серый цвет i, qora цвет i, sori, никель цвет laridan bor. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz. Do'stlar, Master Stroy do'konimizni manzilini tushuntirjakman. Manzil Urologiya tarafdan chap aylansangizlar, o'ng tarafda bo'ladi. Bu yan arxiv tarafdan keladigan bo'lsangizlar, arxiv svetofordan o'tib kelasizlar, chap tarafda bo'ladi. Videoga bir layklarni tashlab, do'stlarga ulashib qo'yinglar. Xalqimiz uchun shuningdek manfaatli videolarni chiqarib boraveramiz, do'stlar. Hammangizni kutamiz do'konimizda.